Assalamu alaykum Uyghur televiziyasining aziz ko'ruvchilar. Tor televiziyasining suhbat programmasiga xush keldinglar. Bugun biz uzundan beri muajiratda Uyg'ur da'vosi uchun yurak qanini sarf qilib kelayotgan Gollandiyada yashayotgan aktiv faoliyatchi Baxtiyor Nasir apandim bilan suhbat elib berishni muvaffaq ko'rdik. Baxtiyor apandim, qanimizga xush keldingiz. Vaqt chiqarib mikrofonimizga qadam tashrif qilganingiz uchun ko'p rahmat. Aldı bilan muşmenlik hayatınızı özünüzü tanıştırgaç ko'rinmalarga so'zlab bergan bo'lsangiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Sizlarga ko'p rahmat. Endi o'zimni tanishtirish to'g'ri kelsa, men 2003-yil oxirisida Gollandiyaga kelgan. Hisobda 20 yil bo'lay deb qoldi. Hozirga qadar bugungi kunga qadar millatimiz uchun qo'limizdan keladigan ishlarni qilib davomlashtirib kelyapmiz. Bundan keyin shundoq davomlashadi. Men o'zim Gollandiyada yashayman. Ismim Baxtiyor Nasir. Siyosiy boshpanolik degan nima? Diasporadagi Uyg'urlar siyosiy panohlik tilab va yoki sig'inib pasport tilab bo'lgandan keyin vatanga yugursak bo'lamdi. Bu vaqtda tushanchangiz qandaq? Endi siyosiy panohlik degan nima deganda, shaxsan men o'zimni ilib etsam, men Gollandiyaga kelib siyosiy panohlik qilgan odamning birisi. Gollandiyaga men kelib siyosiy panohlik qildim. Siyosiy panohlik qilishdagi maqsad nima deganda, biz shu G'ulji voqeasini dastlab qilib turib, vatanda bo'lgan Xitoyning bizga ilib berayotgan zulmlarini deyish asosida shu mazmunlarni bayon qilish asosida andin Gollandiya hukumatining siyosiy panohlik qilish imtiyoziga erishib Gollandiyada yashayapman. Mana bu siyosiy panohlik qildik degan gap. Endi Gollandiyaga kelayotgan bo'libmi Yevropaga kelgan Uyg'urlar, bunday aytganda Yevropaga kelgan 100% Uyg'urlarning hammasi siyosiy panohlik qilib Gollandiyada qoldi yoki Yevropadagi davlatlarda qoldi. Kanada, Amerika davlatlariga biroz o'xshamaydi. Yevropa davlatlari bo'libmi Uyg'urlardan iqtisodiy ko'chman yoki bo'lmasa texnik ko'chman bo'lib bularni qabul qilish ehtiyoji yo'q Yevropaniki. Yevropa asosan Uyg'urlarni shu siyosiy jihatda e'tibor berib, siyosiy jihatda, insonparvarlik jihatda Uyg'urlarni qabul qildi. Hozirga qadar Uyg'urlarga ko'ngil berib qabul qilyapti. Shundoq. Endi biz bu yerga kelgan Uyg'urlarning hammasi siyosiy panohlik qilgan Uyg'urlar. Hergiz bir yerga ko'chman bo'lib kelgan yoki bo'lmasa men vatanda yashamayman, Gollandiyada yashayman deb keldim desa, ko'tar qasqinini deb yo'lga silyotdi. Afrikada och qilib o'layotgan millionlagan insonlar bor. Ularga panohlik berish kerak. Endi Gollandiyaga kelgan Uyg'urlar ikki xilga bo'lindi. Birisi o'zi kelib siyosiy panohlik qildi. Shuning bilan qoldi. Onundaki aile birleştiriş için ayağlı ve ballarını ekilip, yani Gollandiya devletinin ko'ngil bölüşü bilen, Avrupa devletlerinin ko'ngil bölüşü bilen, şu Avrupa devletleriga qabul qilib ekeldi. Demek onun ailesi mi, onun balları mı, şu atansıga o'xshash atansıga egishib kelgandan keyin u mu siyosiy panohlik qilgan bo'ladi. Hergiz men kichik vaqtimda ata-onamga egishib bu yerga kelgandim, ata-onam siyosiy panohlik qilgan bo'lsa, men siyosiy panohlik qilmagan yoki bo'lmasa men oila birlashtirish bilan kelgandim. Men bu yerda siyosiy panohlik qilmagan, xotirjam vatanga berib kelsam bo'ladi deb mundaq ideyada, mundaq tushuncha kelayotgan, shundoq tushunchasi bor Uyg'urlar. Bu cho'ng xatolik o'tkazganlik bo'ladi. Diasporadagi Uyg'urlar siyosiy panohlik tilab va yoki sig'inib pasport tilab bo'lgandan keyin vatanga yugursak bo'lamdi. Bu vaqtda tushanchangiz qandaq? Menki bo'lmaydi. Bu bir cho'ng xatolik bo'ladi. Endi Uyg'urlarni qirg'in qilish uchun
Hammamiz bilimiz vatanda lager degan narsani Xitoy qurib chiqdi. Millionlagan Uyg'urlarni lagerga soladi. Shu lagerda qanchalik Uyg'urlar yo'qolib ketdi, qirilyotidi, o'ltirilyotidi. Xitoylar Uyg'urlar ustidan qirg'inchilik ilib beryotidi. Uyg'urlarni zodi yo'qdiman degan shunday bir faşistlik bir siyosatni ilib beryotidi. Biz bunu vatan yaşayan çağdımı bu qirg'inchilikni boshlagan Xitoy. Hammamizga ma'lum, o'ylab baqsaq, hammamiz uni bilamiz. Xitoylar 100 kunlik to'r saldiq, 3 oylik to'r saldiq, 6 oylik to'r saldiq deb shunday bir harakat qilib bordi. Buni bütün Uyg'urlar biladi. Chet elda yashayotgan Uyg'urlarning hammasi biladi. Buning maqsadi nima? To'r saldiq degan nima deganda, bizning vatanda, ya'ni Sharq Turkiston vatanimizda şu ziyolilarimizni her jihatda ixtisosli xodimlarimizni to'r silish orqali suzib ilib qirg'in qilib kelgan, yo'qitib kelgan. Xitoy tarixdan buyon 5 yilda bir qitim kichik qirg'inchilik qilib borgan bo'lsa, 10 yilda bir qitim keng ko'lamli qirg'in qilish qilib bordi Uyg'urlarni. Tarixdan tortib. Buni hammamiz bilamiz. Bu shu Borin voqeasi deymiz, Yaqin voqeasi deymiz, G'ulji voqeasi deymiz, Urumchi voqeasi deymiz, hozirgi lager voqeasi deymiz, Uyg'urlar qirg'inchilik voqeasi deymiz. Tarixdan tortib Uyg'urni o'ltirib kelyapti Xitoylar. Endi shunday vaqtida bo'libmi lager masalasi yuz bergandan keyin millionlab Uyg'urlarni solayotgan bu shunday mezgillarda, Uyg'urlarni qirg'inchilik qilayotgan bu shunday bir mezgillarda biz vatanga bordik degan gap. O chaqda Xitoyga biz Xitoyning hozirgi Xitoy shunday Uyg'urlarni qirg'inchilik qilib turib, ya'ni biz Uyg'urlarning sharoitini yaxshilab berdik, biz unda qilmadik deb chet elning tekshiruvchilari kelsa, yag'alarni bir ko'rinish yasab, shularni arab, shularni oldigandek, musulmon dunyosini oldigandek, shunday bir aldamchilik shaklini yaratayotgan vaqtida endi bizning chet eldagi Uyg'urlarimiz bilib bilmay shu vatanga borganning o'zi shu Xitoyning shu davatgan tashviqotiga sharoit yaratib bergan bo'lamiz. Shunlashqa chet elda yashayotgan har bir Uyg'ur, bo'lib Yevropada yashayotgan har bir Uyg'ur, men siyosiy panohlik tilagan, mening vazifam zodi nima? Agar sen men siyosiy panohlik tilmagan, men vatan berib kelsam bo'ldi desa, sen nima uchun vatandan kelding unda bo'lsa? Nima uchun chet elga chiqib yashaysan? Ya bu sayohat qilib qo'yiblar, vatan kelsang bo'lmamdi. Nima uchun sen chet elda qilib qolding? Masalan, ba'zi bir Uyg'urlar deydi, men vatanda hech qanday ish qilmagan, chet elga chiqibmi, hech qanday siyosatga aralashmadim. Shu vatan berib kelsam bo'ladi deydi. Unda bo'lsa sen nima uchun kelding vatan? Vatanda nima uchun vatan tark etib chet elga kelding? Nima uchun sen chet elda yashaysan? Şu sen vatanda yaşamaganligingning bir sabab bo'lganligi uchun sen chet elga kelib qolding. Unda bo'lgandan keyin sen bir qirg'inchilikqa uchirganning birisisan. Sen shunday turug'liq, ya'ni shu hozir bo'libmi hozirgi vaqtida biz vatanga borsak, o chog'da biz cho'ng jinoyat o'tkazgan bo'lamiz. Bo'libmi g'arb dunyosi Uyg'urlarni qirg'inchilik qilyotdi, Uyg'urlarni majbur emgak silyotdi. Uyg'urlarning bolalarini bulan-talan qilyotdi, erlarini turmaga solab yo'qotyotdi, ayollarini, qizlarini Xitoylar aktyotdi deb shunday Xitoy shunday besim ishlayotgan vaqtida biz shuni bilib turib vatanga bordik degan gap, shu vatanda qirilayotgan Uyg'urlarga, yo'qolib ketgan Uyg'urlarga biz qanday yuz kelalaymiz? O chog'da sen Xitoylar hech qanday ish qilmabdi, Xitoyning vaziyati yaxshi ekan-ku degan hozirgi sistemlik bir xalqarani aldaydigan bir siyosatiga moslashib bergan bo'lamiz. Söhbətimizni bu yerdə axırlaşdıraylı. Axırda Uyğur televiziyasiga vakolatan söhbətimizning yaxshi elib berilishi uchun kuch chiqargan Baxtiyor Nasir əfəndimə rəhmət aytaman. Sizlərə sağ-salamatlik tilayman. Keyingi sonda görüşgüçə aman bo'linglar. Uyğur televiziyasi stansiyasiga ko'pdan ko'p rahmat.